Sıxonaga ya. Hali sıxonani qurib ulgurmasdi, yonidan bular majbur kelardi-da, ya ber menga. Hali u bechora bir sezon hosil olmagan. A keyin u sıxona qoladi. O keyin u sıxonani olib ketdi deydi, boshqa qiladi. Endi uning imtiyozli davri ham 3 yil. Yana bitta yangi kitob chiqaryapmiz biz. Texnologik xarita degan. Texnologik xaritada har bir mahsulotni rivojlanish bosqichini yozib berdik biz. O'rtacha ilmiy. Masalan, kartoshka ertak kartoshka ekan. Qachon boshlaydi? 1-oy nima qiladi? 2-oy nima qiladi? 3-oy nima qiladi? Juda foydali kitob chiqardik. Uni ham yetkazamiz. Uni ham qo'llanma bo'ladi-da. Yoki boshqa mahsulotlar bo'yicha ham pomidor nima, hamma sabzavotlar nima.